Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Bugun mana 6-iyun. Sergeli mashina bozoridamiz. Bugun 3 ta elektromobilimiz chiqqan. Xpeng G3 520i Scorpio. Bu Lavidani birinchi pozitsiya, ikkinchi ikki qilingani deyilar ekan. Ikkisi full emas. Keyin orqada Gakayon es. Bir chekadan tanishtirib o'tamiz. Gakayon S 2020 410 euro degan model. 410 euro bu modelimiz. 185 vatt kuchiga ega, 49 8 kilovatt batareyasi bor, 8 sekundda 100 ga chiqadi bu model. Razbonga 160 maksimal. Narxi 29000. 29000 kami bor. Bu bozor 29000 kami bor qildik. Oldingilari 30000 kami bor edi. Xo'p. 4000 hozirgi yurgani, 4000 yurgani bu. Hozirgi probegi 4000 qancha ham probegi bor. Lekin yumshoq mashina ekan, men o'zim test qilib minib yurib ko'rib yuribman, yaxshi mashina. Xo'p, Volkswagen Elavida 136 ot kuchiga ega, razgonga u ham 8 sekundda chiqadi, maksimal 160. 136 ot kuchiga ega. Batareykasi 40 talik atrofida, balonlari 15 lik, 195 ga 65 15 baloni 1 ga 2 qilingan degani, birda oddiy pozitsiyada mana o'si bo'lmaydi. Mana shunisi bo'lmaydi. Shu qo'yiladi. Fluidda bu o'zi bo'ladi. Keyin birida oddiy rul bo'ladi. Oddiy rul bo'ladi. Bunga rul shu qo'yilgan, monitor. Shunda farq qiladi. Fluidda luki bor. Keyin mana ular mana koja emas, material, bo'lar ham material. Mana ular ham, yapishkalar ham material. Kir bo'lmaydigan qilib qilingan. Volkswagen Elavida. Ibora ham xuddi shunga o'xshaydi. Bu 23.5. Narxi 23.5 bu mashinamiz. Fluvisi 25.5, bunisi 23.5. Oddiy prostoyi birinchi pozitsiyasi 21.500. Nomer ham taqilgan, tayyor. Xolisinglar generalni bo'ladi. 100 dollarga. Afarmleniyalar, mashinalarda ham tushuntirib o'tib ketinglar deb bir ikkita savol ham beribdi. Afarmleni agar nomer taqilgan bo'lsa, hozirgi kunda 500 dollarga, ot kuchiga hisoblanib 500-400 dollarga qo'lni afarmleni bo'ladi. Mashinalar. Generalni 100 dollar, 1 million bo'lyapti. Agar nomer olinmagan, nomer taqilmadi-yu, to'g'ri Xitoydan keldi. Sizga invoice qilinadi, elektron kalitingizni berib yuborasiz, siz nomingizga chiqib keladi, GAIga borib 3% to'laysiz. Ya'ni bu mashinani o'sha narxidan 3% unda ko'proq to'lanadi. U afarmlenadan ko'ra ko'proq bo'ladi. Hop, keyingi modelimizga o'tamiz. Xpeng G3 520i. Ko'p odamlar bu 520 bilan 520i ni adashtirishyapti. To'g'ri tushuninglar, aziz birodarlar. G3 ning modeli juda ham ko'p. 19-yil chiqqan G3 ikkiga bo'linadi. 360 lik yuradigan, batareya 360 km/lik va 520 yuradigan modelga ajralgan. Mana endi ikkitaga ajratib oldik. U 30000 gacha 360 ligi qora keldi ko'proq. 19-yil u sotilib bo'ldi. Xo'p. U 360 yurganlari 26000 dan hozirgi kunda 30000 gacha topsa bo'ladi. 520lar kamdan kam topiladi. Xo'p, 520 ay kelyapti, 2020. Ular 2020 bo'ladi doim. 2021, ular yangi pakalini va bu 520 ay ga batareyaga Katl firmasiniki qo'yilgan. Oldingilarkiga oddiy boshqa firma bo'lgan Katldiki hozir juda ham yaxshi sifatli deyiladi. BYD ham ba'zi nimalar Katlda ishlatadi, Tesla ham. Shuni o'rinda. Endi 520 ay ham 3 ta pozitsiya bor. Core, Smart, Premium. Esda qolsin, mana birinchi pozitsiya Core deylamiz, mana Core. Mana shular Core mana. Ikkinchisi Smart,
Smart avtopilot, avtoparkovka, yana qo'shimcha jihozlar bor. E premium, premiumda üstüde, mana shu üstüde kamera chasi bo'ladi. Mana shu ko'rinishida o'xshaveradi. Mana kamerasi bor, 360 yuradigan ham bor, xuddi shundan. Faqat narxi 35 ming deyildi. Avtopilot ham yo'q bor, lekin 360. Uchun bilan buni odamlar chalkashtirib qo'yapti. Va 35 mingga sotildi-yu, deyapti. Bu nimaga? Buni narxi 39 ming. Buni narxi 39 ming, ko'r 520 ay. 520 yuradigan. 360 bilan 520 ni farqiga ajrata olmay, odamlar ancha bizni bozorda odamlarni qiynab qo'yapti. Tushunib-tushunmasdan aqllilik qilib qo'yapti. Mayli, endi biz to'g'ri tushunamiz uni. Tushuntirishga harakat qilamiz, lekin odamda ham hali chegarasi bor. Oshiqcha bilib turib ham ana o yerda 35 ming sotyapti. Nimaga sizlar 39 deb bilib bilmasdan ochiqchasiga nima qilmaslik kerak? Avval o'ylash kerak. Bilmasa so'rab bilib olish kerak. Mana men sizlarga javob aytayapman. 360 yuradigan bilan 520 ning farqi bor. Shu kameralik 360 yuradiganlikdi 360. Narxi 35 ming sotildi. 33 mingdan 35 minggacha. Endi bu kamerasi yo'q, prostoyi 520 aydi, o'zi 39 ming bozorda. Xullas, bozorda 39 ming yoki kami bor, so'rasanglar bo'ladi. Bu magazin emas. Magazin avtosalonlarda buni narxi bo'lakcha. Salonlarga mana Olexlarga kirib, salonlarni ko'rsanglar, narxi bundan ko'ra farqliroq, qimmatroq turadi. Xo'p, endi unga keldi 520 aydi, yana 3 ta pozitsiya bor. Ko'r, Smart Premium. Smart bilan Premiumda farqi avtopilot va kamera deb aytdik. Ularning narxi bundan keskin farq qiladi. 43 ming Smart 43 mingdan 44 minggacha. Premiumi 45 ming atrofida bo'ladi. 45-46. Shu 2-3 ming farq qiladi bir-biridan. Xo'p, bu variantimiz Smart 215-ga 17 model. Mana 520 yuradi. Boshqa nimalari hammasi bir xil, oynasi ham, hamma ko'rinishi ham yo'g'i bir xil, ichki ko'rinishi ham. Faqat o'sha avtopilot, avtoparkovkada farq qiladi bular, xolos. Elektropaket, 2 o'ng chap sideniyalar elektropaket. Xo'p. Bularda narxi har xil, hamma yerda har xil ko'rsatilgan, faqat u modelini yaxshi bilib olinglar. 30 minglik, 26 minglik, 27 har xil modellar narxlilar bor. Uni aynan modelida farq qiladi. Ya'ni bizda bunday tushunchada Nexia, Cobalt, Malibu degandek farqiga ajratamiz. Malibu'da prostoy bilan hozirgi turbosini narxi qanday keskin farq qilgandek, bularda ham xuddi shunaqa farq qiladi. Chunki aytib hali yuqorida aytganimizdek, bilmagan odamlar oddiy prostoy Malibu'da narxiga o'sha eng zo'r Malibu'da oldiga kelib olib, bu o'zi manaqada, mancha turish kerak, sizlar namuncha qimmat deyapti. Bu noto'g'ri. Biz olib kelayotgan odamlar ham bizga o'xshab tirikchilik qiladi, hamma tirikchilik qiladi. Haloldan harakat qiladi, oshiqcha ustiga qo'yavermaydi. 2000, 3000, 4000, 5000gacha qo'yishi mumkin. U ham qo'ylasanglar 20 ming, 30 ming pulini tikib, 2 oy kutadi. 2 oy kelgandan keyin tamojniga to'la-to'laga yugurib 1 oy. Ba'zilar 6 oyda keldi mashinasi. O'ylab ko'ringlar, shuncha pulini 6 oy, 7 oy tikib qo'yib, o'shini evaziga shu maksimal 5 ming bo'lmasa iziga 2 ming 3 mingga sotib oladi. Sababi buni to'la to'lovi ham baland. Invoice 15% bo'ldi. Rastamoshka yo'q deyilyapti. Rastamoshka yo'q, to'g'risi ochiq oydan yo'q. Lekin NDS bor. NDSga 3 ming, 4 ming, 5 minggacha to'lanadi. Yo'l kira 3850, ba'zida 3,5 ming, ba'zida 4 ming. Yo'l kiraga har xil o'zgarib turadi. Utilizatsiya $700 to'lanadi. Mana sertifikatiga to'lanadi 400. U yerda deklaranti bor, deklarantiga 200 ketadi. U yerda yana xizmatiga $100 ketadi. Xullas, bu yoqqa olib chiqqanda nomer taqaman deganda 3% ketadi, $700-$600 ketadi. Mana endi hammasini qo'shib hisoblasa, kamida 8 ming, 10 ming bu mashinaga ustiga qo'yiladi yo'l kirasi bilan. Sizlar to'g'ri tushuninglar.
qimmat ekan u yerda ba'zilar keladi bir kun kelib bittasi bu mana bu mashinani ko'rsatyapti bu model o'zi Xitoyda 20 ming turadi 20 ming turadi salonda 21 qancha shuni bu 10 minglik mashinaku deydi o'rtoqlar 10 minglik mashina Xitoy eshitadigan bo'lsa o'zi ham xursand bo'lib ketadi men o'sha yerdan olsam O'zbekistonda bo'lsa olaman yo bilib-bilmasdan ko'p odam gapirib qo'yadi 10 minglik mashina nimaga bu 29-30 deyapsizlar u yoqda o'zi arzon shunaqa odamlar nima deb javob berishga hayronsan bularni narxini odamlar bilib bo'lgan stabilligi tushadi endi vaqt kerak hamma narsaga oz-oz vaqtdan keyin hamma narsa o'z iziga tushadi albatta lekin internetda ko'rib olganlar haligi oddiy skuter kupe mashinalar ko'rib olgan OLX'da turibdi 5 ming 10 ming ular bilan buni farqi bormi mashina desanglar elektromobil desanglar hammasi bir xil 5 minglik mashina ekan deb tushunmaylik mashinalar to'laqonli Malibu klassdagi mashinalarni olib kiryapmiz mana Malibu klassda bu ham Malibu klassda bu ham Tracker Captiva klassida raqobatlashadigan mashinalar hozir Equinox'larga solishtiriladigan mashinalar bular u oddiy Matiz Tico'larga solishtiriladigan emas narxiga shuning uchun to'g'ri hisob kitob qilaylik inshaalloh inshaalloh yaxshi bo'ladi biz qo'limizdan kelgancha ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz mana tushunmovchilik bo'lmasin deymiz o'zimiz ham shu ishda mashina olib kelib ham sotamiz hop iloji boricha arzonroq qilishga harakat qilamiz hammamiz shu bitta yurtda odamlarimiz ham bularga sotuvchilarga ozgina tirikchilik qilib olsin deyishga harakat qilamiz ham oluvchilarga arzon bo'lsin deb ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz bu yerda hech qanaqa bir oshiqcha qimmat qo'yiladigan holatlari kuzatilmaydi inshaalloh agar mabodo savolinglar bo'lsa bemalol telefonlarimiz bor telegram kanalimiz doim ishlab turadi el mobil jihoz telegram kanalimiz silkada yozilgan telefon nomerlarimiz ham yozilgan telefon qilib murojaat qilishinglar mumkin olishga ham yordamlashib beramiz agar Xitoydan olib kelmoqchi bo'lsanglar o'zinglar unga ham yordamlashamiz qanaqa qilib olib keladi qanaqa qiladi nima qilsa bo'ladi o'zinglar uchunmi sotganimi yordam beraveramiz inshaalloh qo'ldan kelganicha kelinglar bugun mana Sergeli mashina bozoridamiz bemalol gaplashib ma'lumot almashishga tayyormiz mana hozir soatimiz 11 bo'lib qoldi kun isiyapti mu tepadagimiz ham mana quyosh ham chiqdi oldilar bu yoqlarda odamlar bor hamma konditsionerini yoqib benzinli mashinalar ishlayapti tashqari gradus 1-2 yaqinlashdi shekilli taxminan allohu alam 40-50 oralig'ida qanchada 38 narxini 38 qilib qo'ydik 39 deyatgandik 38 qilib qo'ydik tezroq sotarish maqsadida kami bor deb so'rashadida odamlar kamini ham mana bir yo'li qo'shib aytib qo'yaveramiz mana sheriklaringiz bu qulayliklarga qarab yetib kelguncha boru alo yo'q aka nima gap vassalom ozgina charchaganman ho'p yo'q hop o'n to'qqiz yigirma
Bozor kelgan mi odam? Ha, bozor 46. Yo'q, bozor 45. Qanaqa? Ye, to'g'ri lekin.